Bu Mazor-i Sharif shahridagi kofilardan biri. Bu yerda 10 dan ortiq mardikor kun kechiradi. Bular kun bo'yi mardikorchilik qilib, kechishi joyda ovqatlanishadi va kechqurun ro'zalarini iftor qilishadi. Bu yerdan oqsam 50 51 avuz, sali esa 70, 120 arqam yeyish nima bo'ladi, arqam non xo'ra bo'ladi. Xo'sh, yarim xo'ra 70, ana shunaqa yesadi, shuncha pul oladi. Bular Ramazonda atrof joylardan oilasiga non topish uchun Mazor-i Sharifga ish izlab kelishgan. Bu yerda ham ish topolmayotganliklaridan nolimoqda. Ro'zani oqshomida yakonimiz bir luqma non, avlozi cho't parashonda, o'zi cho't parashon o'zida chavkda mardikorchilik yo'q. Katta hukumatimizdan, davlatimizdan xohishimiz shuki, bizga bir ish top bersa, g'aribchilik top bersa, juvonlarga qarang, pomilimiz darvodar, ham bizga darvodar. Mardikorlar ish topilgan kunlari to'yib ovqatlansalar, ammo oilalari uchun mablag' oshirishga qodir bo'lmaydilar. Mazor-i Sharifda kambag'al va shu mardikorlarning hayotiga barobar arzonbaho taomlar pishiradigan kofilar faol. Bu kofilar mardikorlar uchun eng qulay makon sanaladi. Ayot Shaybon, BBC, Mazor-i Sharif.